Qadr ham, qaddi ham mana shu mahobat bilan bo'ylashayotgandek. Yangi davr nafaqat xorazmliklarni, balki uning o'tmishini ham mana shunday yuksaklarga olib chiqdi. Davlat rahbarining har gal ko'hna zaminga tashrif buyurishi ana shunday yaxshiliklarga deb ocha. Prezident bu vohaga doim katta maqsadlar bilan kelgan va eng muhimi bu maqsadlar qisqa fursatda o'z ijobatini topgan. Yurt rahbari katta loyihalarga start berish barobarida ularni amalga oshirishning aniq moliyaviy yechimlari bilan tashrif buyuradi. Shu kezda savol tug'iladi. Xo'sh, Xorazm kecha qanday edi-yu, bugun qanday bo'ldi? Hozirgi qisqa sharhimizda shu haqda so'z boradi. To'g'risini aytish kerak, so'nggi 10 yilliklar davomida Xorazm viloyati ham o'z holiga tashlab qo'yilgan edi. Xorazm tariximizni ko'zgusi, ochiq osmon ostidagi muzey deb maqtab kelganmiz u, e'tibor masalasiga kelganda hamma mum tishlab turardi. Ahvol shu darajaga borib yetdiki, Xorazm va san'atlar bilan kelgan va eng muhimi bu maqsad qanday edi-yu, qisqa sharhimizda shu haqda so'z boradi. To'g'risini aytish kerak, so'nggi 10 yilliklar davomida Xorazm viloyati ham o'z holiga tashlab qo'yilgan edi. Xorazm tariximizni ko'zgusi, ochiq osmon ostidagi muzey deb maqtab kelganmiz u, e'tibor masalasiga kelganda hamma mum tishlab turardi. Ahvol shu darajaga borib yetdiki, Xorazm va sanoat bir-biridan 1100 km uzoqlikdagi tushunchalarga aylandi. Hamma yaxshi eslaydi. Viloyat faqat agrar soha ortidan kun ko'radigan holga kelgandi. Eng qizig'i, Xorazm aynan qishloq xo'jaligi uchun eng noqulay mintaqalardan birida joylashgan. Lekin yuqoridan hisob so'ralganda hamma bilan bir xil talab qo'yilgan. Shuning uchun viloyatliklarning yarim umri sho'r yuvib o'tdi desak mubolag'a emas. Eng achinarlisi, ishning ham topish tutishning ham tayini bo'lmay, ro'zg'orlardan baraka ko'tarilgan edi. Yana bir haqiqat, xorazmliklar ana shunday qadrsizlik sabab kindik qoni to'kilgan zaminni tashlab poytaxtga, xorijga ko'chib ketgan yillar hali yodimizdan chiqqani yo'q. Ammo keyingi 6 yilda hududda amalga oshirilgan iqtisodiy islohotlar, ijtimoiy va ma'naviy ma'rifiy sohalarda boshlangan xayrli tashabbuslar tufayli Xorazmda muhit mutlaqo o'zgardi. Masalan, 2016 yilda viloyatning yalpi hududiy mahsuloti 10 trillion so'mdan ziyodroqni tashkil etgan bo'lsa, 2022 yilga kelib bu ko'rsatkich qariyb 32 trillion so'mga yetdi. O'sish 3 baravardan ham ko'proq. Nimaning hisobiga bunday o'sishga erishildi deb o'ylaysiz? Albatta, birinchi navbatda davlat rahbarining e'tibori tufayli. Negaki viloyatning deyarli to'xtab qolgan, hatto zararga kirib ketgan sanoati aynan prezident tashabbusi bilan qayta oyoqqa turdi va bugun bu yo'nalishdagi xayrli qadamlar o'z mevasini taqdim etyapti. Deylik, 2016 yilda Xorazmda sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi atiga 3 trillion so'mni tashkil etgan bo'lsa, 2022 yilning yakunida esa bu ko'rsatkich 18,5 trillion so'mga yetkazildi. Davlat rahbarining shaxsan tashabbusi bilan erkin iqtisodiy zonaning tashkil etilishi esa viloyat sanoatida katta sakrashga sabab bo'ldi. Bugun u yerda barqaror faoliyat ko'rsatayotgan 20 ga yaqin korxonada minglab xorazmlik ish bilan band. Sanoat g'ildiraklari barqaror aylana boshlagach, tabiiyki hududning eksport salohiyati ham jonlanib ketdi. Ma'lumotlarda qayd etilishicha, 2016 yilda Xorazmning eksport hajmi 95.6 million dollarni tashkil etgan. 2022 yilda esa xorazmliklar 245 million dollardan ortiq mahsulot eksport qilishga erishgan. O'sish 2.5 baravar. Shu bilan bir paytda so'nggi yillarda Xorazm xalqining ijtimoiy maishiy muammolarini hal qilish ham davlat rahbarining diqqat markazida bo'ldi. Ayni yo'nalishda yirik loyihalar bajarilib, salmoqli natijalar qo'lga kiritildi. Masalan, 2016 yilda viloyat aholisining ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik darajasi 52.1% bo'lgan. 2022 yilga kelib 86% xorazmliklar markazlashgan toza ichimlik suvidan bahramand bo'la boshladi. Sir emaski, juda ko'p muammolarning ildizi ishsizlikka borib taqaladi. Bir paytlar xorazmliklar ish izlab chet davlatlarga chiqib ketgan bo'lsa, bugun ularning katta qismi o'z tug'ilib o'sgan zaminiga qaytib kelyapti, chunki o'z uyingda, oilang bag'rida bo'lishga ne yetsin. 2016 yilda viloyatda 32 mingga yaqin kishi ish bilan ta'minlangan edi. 2022 yilga kelib viloyatdagi muqim ish bilan ta'minlanganlik va shu yo'l bilan ro'zg'orga baraka kirayotgan insonlar soni 371 mingdan oshib ketdi. O'sish 12 baravardan ham ko'proq. Keyingi 6 yilda Xorazmda katta sakrash hodisasi maktabgacha ta'lim sohasida ham kuzatildi. Deylik, 2016 yilda viloyatda bog'cha qamrovi 21.6% ni tashkil etgan bo'lsa, 2022 yilga kelib ayni yo'nalishdagi qamrov 78.8% ga yetgan va qariyb 4 baravar o'sishga erishilgan.
Ha, yana bir gap. Ko'p yillar Xorazmda hech qachon baland imorat qurib bo'lmaydi degan cho'pchakka ishonib kelingan. Shu sabab qariyb 30 yil deyarli uy-joy qurilmadi hisob. Keyingi 5-6 yilda Xorazm mamlakatning eng ko'p uy-joy bunyod qilingan hududlari safiga qo'shildi. Xiva shahriga tarixda ilk bor temir yo'l yetib bordi va yangi vokzal ishga tushirildi. Kelgusi yilda bu qadim kentga Afrosiyob tez yurar poyezdini olib kelish rejalashtirilgan. Islom hamkorlik tashkiloti tomonidan Xiva shahrining 2024 yilda Islom dunyosining turizm poytaxti deb e'lon qilinishini esa yana bir tarixiy adolatning qayta tiklanishi deyish mumkin. Prezidentning Xorazm viloyatiga tashrifi hudud hayotida muhim voqea hisoblanadi. Tashrifning har bir daqiqasi viloyat aholisi hayotini yarata yaxshilashga qaratilgan ezgu maqsadni namoyon qildi. Davlatimiz rahbari dastlab Urganch shahrida xalq deputatlari Xorazm viloyati kengashining navbatdan tashqari sessiyasida ishtirok etdi. Mazkur sessiya faqatgina hududga rahbar tasdiqlash uchun qaror qabul qiladigan majlis emas, balki keng qamrovli masalalarni birma-bir soha-soha tahlil qilib, ko'rib chiqadigan ularni faollar, oqsoqollar bilan ba maslahat hal qilish uchun katta imkoniyat bo'ldi. Muhokama qilingan har bir masala juda ham dolzarb, xorazmliklar uchun muhim ahamiyatga ega. Prezidentimiz bajarilishi kerak bo'lgan ishlarning nihoyatda aniq yo'l xaritasini ko'rsatib, o'tayotgan har bir kundan samarali foydalanish kerakligini ta'kidladi. Samimiy va ochiq muloqot mazmuni albatta aholiga har tomonlama maqbul bo'lgan, odamlar hayotini yaxshilash va turmush farovonligini oshirish uchun yanada qulay chora-tadbirlar ko'rish, kambag'allikni qisqartirish bo'yicha yangi yondashuvlarni hayotga tatbiq etish vazifalari o'z ichiga oladi. Aytish o'rinliki, barcha joylarda bo'lgani kabi Xorazm viloyatida ham ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishni ta'minlash, yangi quvvatlarni ishga tushirish, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, yangi turar joylar barpo etish, sog'liqni saqlash, ta'lim, transport infratuzilmasini modernizatsiya qilish borasida salmoqli ishlar amalga oshirildi. Davlatimiz rahbari dastlab mazkur uchrashuv umuman Xorazm viloyati faollari bilan muloqotning asosiy maqsadiga alohida to'xtalib o'tdi. Ulug' ayon kunlarda ko'rishib turib, Xudo taolo mana shu nasib etganidan, tinchlikda, osoyishtalikda sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Har safar sizlar bilan uchrashganda men aytamanki, albatta Xorazmda o'zining yo'li bor, o'zining tarixi bor. Bugun ham maslahatga keldik. Ko'p narsalar Xorazmda o'zgardi, lekin zamon shiddat bilan o'zgaryapti. Biz zamonga munosib harakat qilishimiz kerak. Rayon hokimlari agar dunyo qarashi sektorlarni o'zgartirib, xalqni eshitish bilan, xalq bilan va maslahat qilib ishlasa, bilasizlarmi, vaziyat qanday o'zgaradi? Agar biz mana shu jonajon vatanimizni, buyuk O'zbekistonimizni ertangi kunni o'ylasak, har bir inson beparq bo'lmagan muhit yaratishimiz kerak. Biz tanqidiy ko'z bilan o'zimizga xulosa qilib, ishimizni tanqidiy ko'rib, katta-katta marralarni olsak, albatta mana shu niyatlarimizga yetamiz. Qadamlarimizni 3 yil, 4 yil, 5 yil, 10 yil oldinga reja qilishimiz kerak. Agar reja to'g'ri bo'lsa, bamaslahat qilsak, xato kamroq bo'ladi. Erkin iqtisodiyotga o'tayapmiz, bu degani har bir chiqargan mahsulotimiz raqobatbardosh bo'lish kerak, tan narxi pasayish kerak, korxonadan qurishdan oldin uni bozorini topish kerak. Har bir yig'ilishimizdan foyda bo'lish kerak, har bir yig'ilishimizdan manfaat bo'lish kerak. Nima uchun maslar bilan ko'proq kelib uchrashaman? Nima uchun dalaga chiqaman? Nima uchun maktabga, nima uchun teatrga, nima uchun tibbiyotga ko'proq boraman? Men odamlarning ko'zini ko'rmoqchiman. Kuchimiz, qudratimiz, madaniyatimiz, ma'rifatimiz, iqtisodiyotimiz mustahkam bo'lsa, o'shanda bu qanday davlat ekan deydi. Hurmat qilib boshlaydi. Obro'yimiz oshadi, buyukligimiz oshadi. A buyuklik qayerdan foyda bo'ladi? Mahalladan. Davlat xizmatlari hammasi baribir mahallaga tushadi. Bu kimga oson bo'ladi? Xalqqa oson bo'ladi. Muammolar bormi? Albatta bor. Shuning uchun bugun men sizlar bilan yuzma-yuz uchrashimdan eng katta maqsadim Xorazm sharoitida bu masalalarni hal qilib kelishga kelganmiz. Hal qilib. Oldin hokimdan nima muammolar bor? Qaysi sohaga qanday e'tibor qilishimiz kerak? U e'tiborni prezident oldida, dangal-dangal deputatlar oldida qo'ysa, sizlarning ham ko'nglaringiz tinch bo'ladi. Men ham tinch bo'lamanki, mana shu masalalarni hal qilib bersak, albatta ertaga Xorazmda 1-2 bo'ladi va qo'ygan masalalarimiz yechilsa, iqtisodiyotimiz barqaror bo'ladi. Iqtisodiyotimiz barqaror bo'lsa, odamlarimiz bizdan rozi bo'ladi. Agar shunday qilsak, sizlarga ma'qulmi shu?
Yig'ilish avvalda Xorazm viloyatidagi o'zgarishlar qayd etib o'tildi. Oxirgi 6 yilda maktabgacha ta'lim qamrovi 22% dan 79% ga yetkazildi. 131 ta maktab qurildi va rekonstruksiya qilindi. 580 ming aholi ilk bor markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlandi. Viloyatdagi 531 ta mahallani obod qilishga qo'shimcha 1 trillion so'm. Tuman markazlari yo'llarini ta'minlash, piyodalar yo'lagi va yoritqichlarga 50 milliard so'm ajratilgan. Aholini uy-joy bilan ta'minlash ishlari ham jadallashgan. Oxirgi 5 yilda 9500 ta xonadonlik uylar foydalanishga topshirilgan. Bu xayrli ishlarning davomi sifatida Urganch shahrida Al-Xorazmiy shaharchasi qurilishi boshlandi. Sanoat, qishloq xo'jaligi va xizmat ko'rsatishda 1,5 milliard dollarlik 7 mingta loyiha doirasida yangi korxonalar ishga tushirildi. Bu orqali 50 mingta yangi doimiy ish o'rni yaratilib, 19 mingta oila kambag'allikdan chiqarildi. Ishlab chiqarish 1,5 baravarga ko'paydi. Sanoat eksporti 190 million dollarni tashkil etdi. Ayniqsa to'qimachilik, avtomobil sozlik, oziq-ovqat, elektrotexnika va qurilish materiallari ishlab chiqarish 2 baravarga o'sdi. Lekin viloyatda iqtisodiy imkoniyatlar bundan ham ko'p. Aholini qiynayotgan ko'plab masalalar borligi ko'rsatib o'tildi. Sessiyada tashkiliy masala ko'rildi. Davlatimiz rahbari Xorazm viloyati hokimi lavozimiga Jo'robek Rahimov nomzodini tavsiya etdi. Jo'robek Rahimov 1981 yilda Xorazm viloyatida tug'ilgan. Mehnat faoliyatini Shavot tumanida boshlab, so'nggi yillarda Bog'ot va Qo'shko'pir tumanlari hokimi lavozimlarida ishlagan. U o'tgan yil dekabrdan buyon Xorazm viloyati hokimi vazifasini bajarib kelmoqda. Davlatimiz rahbari nomzodni lavozimiga tasdiqlashdan avval uning rejalarini eshitishni taklif etdi. Jo'robek Rahimov viloyatda tadbirkorlik, sanoat, qishloq xo'jaligini rivojlantirish, aholiga munosib turmush sharoiti yaratish bo'yicha rejalarini taqdimot qildi. 3 oy davomida pastga tushib, viloyatning har bir sohasini mas'ullar bilan o'rganib, tahlil qilib chiqdik. Birinchi navbatda eng katta va muhim masala aholi bandligini ta'minlash. Ularning daromadini oshirish bo'yicha aniq rejalarni o'zimizga belgilab oldik. Viloyatda 75 ming rasmiy ishsizlar bor. İşsizlik derecesi 9% teşkil kıladı. Her yılı 35 bin yaşlar mehnat pazarına kirip geledi. Şavat tumanda ve Xiva şehrinde kesipke okutuş boyunca mana merkezlerine ihtiyaç mevcut. Bu tumanlarda 5 binden ziyat yaşlar kesipsiz bugün. Bu merkezlerin boş binalar ve kesip hüner mekteplerde teşkil kılıp yılıge 2500 nefer yaşlarını kesipke okutuş imkaniyatımız mevcut. Uşbu binaların temilleş ve cihazlaşke 13 milyar 500 milyon som zarur boladı. 94'te ağır mahallede mikro sanat merkezler teşkil etiş zaruriyeti var. O yerdeki işsiz ahalını lider tedbirkarlarına biriktirip, ular bilen emelge aşırıladigen layihalarına 50 milyar som imtiyazlı kreditlerine bugün günde ihtiyacımız var. Bu mikro merkezler için imtiyazlı kreditler verip, kemede 1500 nefer ahalını bentlikini teminleyimiz. Ötken 3 ay devamında hakim yardımcıları bilen birgelikte işlep, 840 milyar somlik koşumça 2500'de layihalarını şekillendirdik. Bu layihalarını maliyyelaştırış için cari yılda 100 milyar som kreditler zarur oladı. Hazır gelirken masallarınız boyunca birinci Qo'chqorov Musayev Rahimov. Oilaviy tadbirkorlik dasturi uchun 940 milliard so'm berishimiz kerak edi. Hozir hokimimiz mana aytayapti, yana 100 milliard qo'shimcha pul berish kerak. Xiva shahridagi xizmat ko'rsatish texnikumi hamda Shovotdagi qurilish kasb kollej binosi mona markazga 15 milliard beringlar. Vahabov, Ortiqov, Rahimov yil yakuniga qadar kooperatsiya markazlarini Xanqa, Gurlan, Xazaravs, Qo'shko'pirdagi bo'sh turgan davlat mulk negizida ham tashkil qilsin. Qo'chqorov Musayev 1 yilga qadar mana shu hozir hokimimiz aytgan 94 ta mahallada mikro markazlar tashkil qilish, u yerdagi loyihalarga yana 50 milliard qo'shimcha imtiyozli kredit tushirib beringlar. 2023 yilda 25 ming gektar maydonda suv tejovchi texnologiyalar joriy qilinib, umumiy maydoni 130 ming gektarga yetkaziladi. Umuman barcha tadbirlar hisobiga 2023 yilda 600 million kub metr, 2024 yilda kamida 1 milliard kub metr suvni iqtisod qilish bo'yicha o'zimga majburiyat olaman. Shu o'rinda bir iltimosim bor. Marhamat. Hurmatli prezident, bevosita tashabbusingiz va rahbarligingiz ostida Toshtaqa tizimidagi magistral sug'orish kanali qayta tiklandi. Bu orqali Xorazm uchun o'ta muhim bo'lgan suv ta'minotini uzil-kesil hal qilib bergansiz. Natijada 291 ming gektarda suv ta'minoti va yerning melioratif holati yaxshilandi. 2,2 milliard kub metr suv iqtisod qilindi. 17 ming gektar yer qayta foydalanishga kiritildi. 344 ta nasos stansiyalardan 72 tasi to'xtatilib, yerlarni o'z oqimi bilan sug'orishga o'tkazildi. Yiliga 12 million kilovatt elektr energiyasi tejalmoqda. Lekin hali qilinadigan ishlar ko'p. Jumladan 591 kilometr kanal betonlashtirilmagan, 894 ta
Gidrotexnik inşaatları ise tamirga muhtaç. Akıbette yılda 600 milyon kub metr su ve 50 milyon kilovat saat elektrik enerjisi bir huda sarflanmakta, hürmetli prezident. Şu bayız, Taşsakat tizimidagi magistral suvarış kanallarını kayta tiklash loyihasining ikinci baskıcını devam ettirişe ruhsat verişinizini iltimas kılamız. Hakikaten ham Taşsakat meselesi ve tizimidagi magistral suvarış bu hayat mamat Xorazm için. Şunun için Sanginov, Hamrayev işte başlayıp toxtatmasın, Vazirlar Mahkemesi'nin kararını hem bir ayda işte çıkarınlar. Daryolik magistral kanalıga nasos koyuş için 35 milyard sumda Kutbiyev, 30 verinler. Katta rahmet. Vayitov, Rahimov, yil yakuniga kadar Bog'ot, Shovot, Yangi bozorda qo'shimcha 2000 gektarda uzum, olma, qovun plantatsiyasi yaratib, leasing asosida tadbirkorlarga tarqatish kerak. Qudratov bu yilda o'zida Gurlan va Bog'otga agrologistika markazlarini tashkil qilish uchun 5 million dollarni hal qilib ketgan shuni. Norqobilov, Rahimov 3 ay muddatda chorvachilikka ixtisoslashgan 53 ta mahallada sutni qabul qilish punktlarini ochib tadbirkorlarga berilsin. Bunga 30 milliardni berasan Xorazm uchun. Katta rahmat, hurmatli prezident. Aholi bandligini ta'minlash va daromadini oshirish choralariga birinchi navbatda e'tibor qaratildi. Prezidentimiz bu takliflarni ma'qullab, ular yuzasidan mutasaddilarga ko'rsatmalar berdi. Yangi tadbirkorlarni tashkil qilish orqali 57 ming kasanachilikda salohiyati bor 240 ta mahallada mehnat qurollari va joy masalasini hal qilib, 50 o'zini o'zi band qilish orqali 28 ming aholi bandligini ta'minlash mumkinligi aytildi. Ma'lumki, har bir tumanga kamida 50 million dollar investitsiya jalb qilish vazifasi qo'yilgan. Viloyat hokimligiga nomzod buning evaziga tumanlarda qanday loyihalar mo'ljallangani haqida axborot berdi. Sanoat korxonalari va uy-joylarni elektr energiyasi bilan ta'minlash chora-tadbirlari ham belgilandi. Ijtimoiy sohani rivojlantirish, maktab va bog'chalar barpo etish, aholini uy-joy va ichimlik suvi bilan ta'minlash masalasi ga ham alohida e'tibor qaratildi. Qutbiyev 14 ta katta sanoat loyihalariga 100 milliard beringlar. Qudratov, Yunusov, Rahimov yil yakuniga qadar Urganch shahri va Urganch tumanida elektrotexnika, farmatsevtika sanoatni parkini tashkil qilish kerak. Ruziqulov, Qudratov yil yakuniga qadar 20 million dollarlik investitsiya kiritib, Damas, Lab avtomashinalarini ishlab chiqarish hajmi 1,5 barobarga oshirsin. Kichik sanoat loyihalarini amalga oshirishga 100 millionlik garovsiz kredit. Xorazmga shuni ruxsat beramiz 100 millionlik. Xajjayev shuni tezroq taklifini bersin shuni. Maktablarda sanitariya holatini yaxshilash, ikkita til bitta kasbga o'rgatish, xonalarining tashkil qilish va 12 ta tumanda IT parklarini ochish tashabbus menga juda ma'qul. Qutbiyev 60 milliardni berish kerak. Qutbiyev Abduvaliyev 14 ta ko'prikni ta'mirlashga 60 milliard pul berasan. Qudratov 23 yil viloyatdagi mahalliy yo'llar to'liq ta'mirlashga 90 million dollar. Faqat Xorazm uchun berasizlar. Zakirov, Saibnazarov, Qudratov 23 yilda Pitnak, Urganch, Xiva shaharlarida ichimlik suvi, oqova suv loyihasini boshlashga 41 million dollar yo'naltirsin. Sharoiti og'ir bo'lgan 6792 ta uy-joyini yaxshilash hamda ichki yo'llar, elektr va ichimlik suv tarmog'ini ta'minlashga qo'shimcha 280 milliard so'm berilsin. 40 milliard berilgan ekan, yana unga 280 milliard qo'shimcha berish kerak. Umuman olganda Xorazmda ijtimoiy muammolarni hal qilishga 2023 yilda qo'shimcha 1,5 trillion so'mga 400 milliard pul, oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirishga yana 150 milliard so'm. Bundan tashqari agrar soha, ichimlik suvi, tadbirkorlik loyihalariga qo'shimcha 475 million dollar jalb qilish bo'yicha topshiriq bugun berdik. Rahimov o'zi qo'shimcha 200 milliard so'm viloyat byudjetidan topib, viloyatdagi barcha masalalarni to'liq hal qilishga majburiyat oladi. Agar mana shu masalalarni qilsak, keyin sifatga ishlaymiz. Umuman barcha tadbirlar orqali 365 ming aholini daromadli mehnat bilan ta'minlab, Xorazmni ishsizlikdan xoli hududga aylantirish vazifasi qo'yildi. Taqdimotdan so'ng viloyat kengashi deputatlari, yoshulli oqsoqollar so'zga chiqib, hududda oxirgi yillardagi o'zgarishlar ahamiyati, inson qadri tamoyili asosida hayotga keng tatbiq etilayotgan reja va loyihalarning hudud hayotida tutgan o'rni nihoyatda yuqori ekanligini ta'kidlab, nomzodning rejalari yuzasidan o'z fikr mulohazalarini bildirdi. So'nggi 6 yilda qilingan ishlarni to'liq ulgurib buni anglab ololmayapmiz. Chunki buni ko'lami shuncha kattaki, shiddat shuncha tezki hayron qolasan. Eng buyuk o'zgarish bu odamlarni dunyoga yomonlik kutish emas, balki yaxshi ko'z bilan qarash. Fikrini o'zgarganligi deb bilaman. Bu dehqonchasini aytganda dunyoni yomon emas, yaxshi do'stni axtarish degan gap bu.
Bu meselede siz özünüz yakın koşunlara bile alakanı yola koyup kalıp verdiniz. Keçe bize rakip bulan koşunlar benim hemkar, hemfikir bu dost oldular. Velayetimizde son 6 yılda 9.285 aile yenge uyulup oldu. Bakçalar sahanı 240'tan 1.700 yetkezilip bakça telim ve kamera 21%'den 80% yetti. Hem mesela şu işlerin başında durduğunuz için size halkımız namından minnettarçılık bildiremem. Özünüz yakışık bilirsiniz, büyük kış düzde kattı geldi. Hiç vakit Surkan Derya tamamlarda derya muzlama gönüyor. Muzlama gönüyor. Bana şu büyük toprak kalamızda tepeden gelen su muz tıkıp 1. fevraldan 2. fevral öter kesi urup gitti ama. Bana şu favkalarda vaziyetle bu işe kılgan tezimiz cüde şöyle özünü körsetti. Şimdi tezkarlık bile iş kılındı. Bir yarım sötkede kömük ötüldü şunu. Endi hazır şunu 24 kilometre damba var öyle. Yerimize 5,5 metre su karap duradı. Hazır şunu mutakasıyla üreyendi. 2 kilometre 700 metre masapasının hazır müstekellenmese yaz suda yine 4000 hektar yer su teyinde karış hopu var da. Buna helal düşün indi şu özünüz acıratıp veriyen kariyer milli bağı ötüp gitti de suçlada. Hazır Karatağ'dan katlıyoruz 250 kilometreden taşına. Şunu hazır yine suçlara kaytarıp verseniz mi beni? Ya şu kim ötüp gitti hazır? Milli bağı abi. Yani. Sizler götken mi? Hürmetli Prezident, bize barıp örgendik. Ötte demek zararsız, o şey yüp gitken cahinde toluk demek kereli kuruş materyallarına tamamlaş imkaniyeti var. Aksakalı bir karı yapırmaydık. Evet. Yerteye keç buladık. Hazır yaz ötkede de yerteye yana kayıtıp gelemez. İki bara var kımmatke kılamız. Zararı kança buladı. Adamlar kança manfaat yapmaydı. Öncül vakitte bunu yazınlar. Protokolge yazınlar bunu bugün. Velayet hakimini diye körsetken namzadınız biz Nurelerini Konya'ndaki namzat oldu. Ben Cörebek Rahim Efendi'de yakıştan imam. İşçen, yengilçe, intilüçen, velayetimiz kudutlarını beş parmaklı yakışı biledi. Bana şu velayet hakimi vazifasını becerir için olup iş başlayan birinci günden hemen bizim başımızı biriktirip meslehetimizi alıp mahallelerden işin başladı. Namzadını kolla kuvvetliyim an, halkının razıçılıkını alıp sizini, işançınızı akredilip işanaman. Biz nuraniler koş kanat olup yerden verişe teyyarımız, Xorazm viloyatini oldingilar qatorini olib chiqishda ko'makchi bo'lamiz. Rahmat. Sizning mahallaga bo'lgan e'tiboringiz, sizning mahalladagi beshlik tizimini yaratib, yana bundan tashqari mahalla raisini mana 22 mart mahalla xodimlar kuni deb belgilab berganingiz, o'zimizning ishonchimizni, ish mas'uliyatimizni yana ortdi deb bilaman. Sizning mahallaning o'ziga tushib, shu mahallaning o'zida ish bitsin. Degan topshiriqingiz esasında hazır tedbirkorchilik bo'ladi mı? Yoki bo'lmasa kredit bo'ladi mı? Besh talamiz birlashib muammosini yechimini birgalikda qilib, aynan shu mahallaning o'zinda bitib turgani, hamma vaqtinda birlik bo'lib shu besh talik yana shu otaxonlarimizni, nuroniylarimizning maslahatini alsak kam bo'lmas ekanmiz muhtaram prezident. Mana oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha siz oldingi qatorlarda shuni xofini oldini olish uchun ko'pgina topshiriqlar berdingiz. Har bir mahallada sovut kichkilarni tashkil qilish bo'yicha topshiriq berdingiz. Ina bugun natijasini ko'ring. Bozorlarimizda narx navoning arzonligi, meva sabzavotlarimiz guzakdagi uzilganlik bo'lib turibdi bozorimizda. Bilan bir xalqimizni inson qadrini ulug'lash degan so'zlaringiz sizni yaqqol shuni ko'rsatib turibdi. Xalqimiz angladı, halkımız uygandı, halkımız indi, ah karanı donup, bir ten, bir can, şu işimizin, şücaatımızı görüp ularan karab durganı yok. Ben yine bilet hakimiz, Cörebek Rahimov'u cüde yakıştan iman şu iki ay elden siz şu namazatı bergen bulsanız, Cörebek Rahimov'un birinci bar mahallelere bargaları, mahalle reisleri bile uçraşıp, ula bile mülakat etkileri, bundan taşkarı mahalledeki muammanı hal kılıçta mahalle reisi sizin yanınızda vekil mendegeller. Hem de Xorazm halkının hemmesinin özü dün makul çıktı. Cörebek Rahimov Bey. Yaş bulsa hem tecrübeli, işçen halkperver, insanperver ekelliğini iki yarım ayı devamında görsettiler. Ben şunu deputatlardan sonra aradım, şu Cörebek Rahimov'u kollap kuatlap, şunun namazatını kollap kuatlasak. Yine şu özünüz aitkansız mahalle reisi benim vekilim degensiz. Bize mahalle reisleri siz şunca işlerinin başında durgan ekensiz biz karab durmuyoruz indi.
sizge kemerbeste bulamız. Biz ham yengi Özbekistanımızı yine de güllep yaşanışta biz kısamızını koşaylık. Shundan so'ng tashkiliy masala ovozga qo'yildi. Uning natijalariga ko'ra Jo'rabek Rahimov Xorazm viloyatining hokim etib tasdiqlandi. Shunday ulug' kunlarda Ramazon oyida hamma niyatlarimiz pok bo'lib, albatta mana shu niyatlarimiz ijobat bo'lakon oyida uchrashganimiz buni ham tagida qadriyat, ma'rifat bor degandan dalolat. Bilasizlarmi, oddiy yashash vaqti ketdi O'zbekistonda. Oddiy beparq bo'lib yurakkan vaqtimiz ketdi O'zbekistonda. Harakat qilib jamiyatimizni o'zgarishga har bir jafqada kim bo'lishimizdan qat'iy nazar 7dan 70 yasharimiz shukronalik aytib, shu shukronalikka munosib xizmat qilsak, natija bizniki bo'ladi. Bo'ladi bizniki. Men kelishdan oldin juda katta tayyorgarlik qilamanki, borgandan keyin nima o'zgaradi? Bitta mezon. Adolat, poklik, ochiqlik. İlahi men aytgan hamma rejalarimiz amalga oshsin. İlahi mana shu ulug' ayon kunlarida Xudo taolaning o'zi balo qazolardan asrasin. İlahi birimiz ikki bo'lib yurtimizga, Xorazmimizga ko'z tegmasin. Sog' salomat bo'ling. Thank you.